Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Katta bo'lgan sarim oyim va dadamning hayotini anglay boshladim. Chunki dadam va oyim 7 yil befarzand bo'lib, keyin meni dunyoga keltirishgan ekan. Shundan so'ng boshqa farzand ko'rishmagan ekanlar. Rossiya Federatsiyasida yurgan vatandoshlarimiz diqqatiga, bir necha yillik tajribaga ega Eurasia kompaniyasi sizlarga Moskva, Toshkent va Sankt-Peterburg, Toshkent yo'nalishlarida qatnayotgan avtobus va mikroavtobus xizmatlaridan foydalanishingizni taklif etadi. Aytish joizki, xuddi shunga o'xshash xizmatlar internet tarmoqlarida ko'payib ketgan. Biz sizlarga taqdim etayotgan xizmatlar esa ishonchliligi va xodimlarining tajribaga egaligi bilan farq qiladi. Biz bilan bog'lanish uchun telefon raqamlarimiz ekraningizda mavjud. Qo'ni-qo'shni, mahalla ko'y oldida onajonimga har xil malomatlar, irim-sirim qilib qarashar ekan. Ammo men tug'ilgach, bu biroz barham topgan ekanlar. Vaqtlar o'tishi bilan yana o'sha eski alamlar boshlanib ketdi. Esimda, mahallaga o'ynagani chiqsam, ayollar menga qarab, bechoraginalar, shu qizdan boshqa farzand ko'rishmadi. Bu ham qiz bola, o'g'il bola bo'lganda ham mayli edi deyishardi. Yillar o'tdi. Mening bo'yim o'sib, ulg'ayib borardim. Kollejni ham bitirib, o'qishga kirish uchun hujjat topshirdim. Ammo o'qishga kirish nasib bo'lmadi. Yolg'iz farzand, qiz bola bo'lganim uchun dadajonim meni tikuvchilik va pazandachilik kurslariga qo'ydi. Endi mening ovunchog'im, sevimli ishim bor edi. O'sha yerda o'qib yurganimda bir bola bilan tanishib qoldim. Albatta, u o'sha yerda biz bilan birga o'qirdi. U boshqa bo'limda edi, ammo bitta binoda o'qirdik. U bilan juda sovuqqon munosabatda edim. Ich-ichimdan unga befarq emasdim-u, ammo ota-onamning yolg'izi bo'lganim uchun ularning obro'si mening zimmamda edi. U yigit tez-tez yo'limni to'sar, ammo faqat odob yuzasidan gapirar. Tinmay uchrashuvga taklif qilar edi. Men ishonmasdim, chunki yigitlarning maqsadi nima ekanligini bilar edim. Bir kuni yo'lda ketayotsam, ortimdan kimdir kelayotganini sezdim. Juda qo'rqib ketdim, chunki kun botib shom tushgan, atrof qorong'ulashgan edi. Baxtimga bir yoshi ulug' otaxon ham bizga hamroh bo'ldi. Men ortimga qaramasdan shoshib ketar edim. Mana uyimizga ham yaqin keldim. Eshikni ochib, ichkariga kirayotib, "To'xtang, uzr, shoshmang," degan ovoz keldi. Tanish ovozdan seskanib, ortimga qaradim. "O'sha yigit," dedim salomni unutib qo'rquv bilan. "Ha, sizni qo'rqmasin deb kuzatib qo'ydim," dedi. "Ha, rahmat, mayli. Men uyga kiray, dadamlar xavotirda bo'lsa kerak," deb eshikni yopib oldim. Bilaman, bu beodoblik bo'ldi, ammo qiz bolaning ortidan kelgan yigitga hamma ham shunday yo'l tutsa kerak. Chunki mahalla ko'y oldida qiz bolaning sha'ni ota-onaga yuk bo'ladi. Ertasiga ishda edim. O'qish joyimizdagi domashniy telefonga oyim qo'ng'iroq qilib, sovchilar kelishdi. Tez kelib ket deb qoldi. Hayron bo'lib uyimga bordim. Choynakni olib, sovchilar oldiga kirib choy suzib berdim. Odatdagidek sovchilarning shivir-shiviri boshlanib ketdi. Uyalgancha tashqariga chiqib ketdim. Oyim yonimga kelib, rosa maqtashga tushib ketdi. Men esa ensam qotib turaverdim. Bir vaqt qo'limga bir rasmni berib, "Kuyov bolani rasmi ekan, yaxshilab ko'rib ol, javobingni aytarsan," deb chiqib ketdi. Yuragim duk-duk urardi. Sekin rasmga qaradim. Nahotki bu siz. Ha, bu o'sha meni doim ta'qib qiladigan bola edi. O'zim bilmagan holda kulib yubordim. Men rostdan baxtli edim. Uchrashuv kuni ham keldi. U doimgidan ham boshqacha edi. U mening yuragimdan joy olishga allaqachon ulgurgan edi. "Salom, qochoq." "Salom. Mana bu gul sizga." "Rahmat. Ota-onangiz rozi bo'lishibdi. O'zingiz ham rozimisiz? Sevganingiz yo'qmidi?" "Roziligimiz hammasini anglatmaydimi?" dedim rosa uyalib. "Bilasizmi nima, yaxshi qiz?" "Eshitaman." Ichimdan ip uzildi. Agar siz boshqa qizlarga o'xshab, noz qilmay, men bilan uchrashishga rozi bo'lib ketganingizda, men sizga uylanmagan bo'lardim. Sizdagi oriyat, nomus va uyatchanlik mening qalbimda muhabbat tuyg'ularini uyg'otdi. Men izlagan qizsiz bo'lasiz," dedi. Uyat va xursandchilikdan qizarib ketdim.
Allohim menga to'g'ri yo'l ko'rsatganiga shukrlar aytdim. O'shanda nafsimga sabr berib, barchasiga sabr berganim va o'zimga, xohishimga qarshi chiqib, unga doim rad javob berganimga rosa xursand edim. O'sha onlardagi qo'polligim uchun uzr, meni kechiring dedim. Chunki men unga ko'p beparvolik qilgan, ba'zida qaramasdan o'tib ketar edim. Uzr so'ramang. Aslida bu to'yga o'sha qochoqligingiz sabab bo'lgan yaxshi qiz dedi va qo'lidagi katta guldastani qo'limga uzatdi. Men baxtdan sarmas dedim. 3 kundan so'ng unashtirib ketishadi. Ertaga unashtiruv degan kuni uyimizda tayyorgarlik avjida edi. Dugonalarim va qarindoshlarim bilan hovlimiz va uyimizga oro berar edik. Darvoza ochilib, quda tarafdan ikkita ayol kirib kelishdi. Men chopib uyga kirib ketdim. Oyimlar ularni ichkariga olib kirib ketishdi. Ular negadir, mayli, xafa bo'lmaysizlar, bu ham bir taqdir ekan deb chiqib ketishdi. Men hayron bo'ldim. Nimalar bo'lyapti? Oyim yig'lab oldimga keldi. Kechir meni qizim. Meni deb sen baxtingdan judo bo'lding, meni kechir deb yig'lar edi. Nima bo'ldi oyijon, yig'lamang, nima bo'ldi dedim qo'rqib. Ularni mahalladagilarimiz buzishibdi. Onasi befarzand, o'zi ham bitta qiz. Bolangizga shunaqa qarg'ish tekkan oilaning qizini olib berasizmi deb buzishibdi. Ular endi bu yerga qaytib kelishmaydi. Endi to'y qoldirildi deb rosa uvoz tortib yig'lardi. Men ham yig'lab yubordim. Hayotning achchiqligidan yig'lardim. Nahotki tez kelgan baxtim tez ketadi-ya deya zor-zor yig'lardim. Bitta farzand bo'lsam nima ayib? Axir farzandni Alloh beradi-ku deb oyimning yelkalariga boshimni qo'yib yig'lardim. Men aldangan edim. O'sha buzgan odamning uyiga o't tushsin, o't tushsin deb oyim qayta-qayta yig'lab qarg'ar edi. Bo'ladigan to'yni g'ibat qilib buzib yuborgan odamga ich-ichimdan nafratim oshdi. Allohga soldim deya ko'nikaman deb va'da berdim. O'sha kuni yarim tungacha yig'lab yotdim. Ko'zlarimga uyqu kelmasdi. Bir vaqt darvozamiz qattiq taqqillay boshladi. Xavotir olib tashqariga qaradim. Dadam ham allaqachon turib darvozani ochayotgan ekan. Bu o'sha mening yuragimni zabt etgan yigit edi. Uni ko'rib umid uchqunlarim porlab ketdi. Dadam kirib kelib, ertaga fotiha bo'lar ekan, unashtirish bo'ladi. Tayyorgarliklaringni ko'ringlar dedi. Bir zum jim bo'lib qoldim va nihoyat jilmaydim. To'yimiz ham o'tdi. Ota uydan oq libosda yig'lay-yig'lay chiqib ketdim. Hayotim ham boshlanib ketdi. Sevimli yorim bilan uning oilasiga kelin bo'lib bordim. Hammasi yaxshi boshlanib ketdi. To'y ham o'tdi. Oilamiz menga juda yoqdi. Tinch va ahil. Qaynonam ham mehribon. Nuqul yonimda yurib, bir hafta ro'zg'or tutishni o'rgatdilar. Ovqat qilishimda ham yonimdan ketmay, kelin poshsha, siz umuman tortinmay ovqat qilavering. Men sizga qo'riqchiman, deb hazil qilar edi. Bir hafta o'tgach esa butunlay ro'zg'or ishlarini o'zim qilib ketdim. Oilamiz ixchamgina edi. Men va turmush o'rtog'im, qaynona qaynotam va bitta qaynajonim. U endi 7 sinfda o'qirdi. Ikkita qaynopalarim esa oilali. Yuragimda doim bir qo'rquv yurardi. Farzand. Ammo Allohimga shukrki, 3 oydan so'ng homilali bo'lganimni bilib, xursand bo'lib hatto yig'lab yubordim. Men befarzand bo'lmayman. Mening bolalarim ko'p bo'ladi deb rosa yig'ladim. Chunki ota-onamning dardlaridan, g'amlaridan xabardor edim. Mana hozir 3 o'g'lim va 2 qizim bor. Kenja o'g'lim va kenja qizim oyim va dadamlar bilan birga yashashadi. Albatta, bu fikr qaynotamdan chiqqan. Xo'jayinim doim qarashib turadi. Oyim va dadam garchi bitta qizdan boshqa farzand ko'rishmagan bo'lsa ham, kuyovlari ularni jonidan ortiq ko'radilar. Allohim berganiga shukr. Axir hayotda ko'ryapmiz. 5 o'g'li bor ota-onalar ham xoruzor. Undan ko'ra bitta mehribon kuyov bersa, shunisi yaxshi emasmi? Ammo meni bir narsa hamon qiynaydi. To'yimizdan 5 oy o'tib, mahallamizdagi Sobir amakining uyi gaz portlagani oqibatida yonib ketdi. Eng achinarlisi, 2 begunoh farzandlari halok bo'lishdi. Balkim onam zor yig'lab qarg'igan oila, xotin yo buzg'unchi o'sha oiladir. Bunisi menga qorong'u.
Shuni bilamanki, mazlum, ya'ni ezilgan, zulm ko'rganlarning qarg'ishi albatta tegar ekan.